Balig'i yorib yuborishibdi. O'rtoq, bu yerda shashlikni ham zo'r tayyorlashadi. Pul bor paytda yeb ichib kayf qilib olish kerak. Nima deng, o'rtoq? Gapingga qo'shilaman. Ha, onasi? Shashlikmi? Bo'ldi, bo'ldi. Ketayotganda olaman senga, xo'p? Nima beray? Bitta ko'k choy, yarimta O, non. bir eshikka qarab olgin. Hozir bir minut, aka. Senga gapiryapman, tez qaramaysanmi? Odam chaqiryapti seni. Aka, uzr, qarab oray. Mayli, boring. To'rtta shashlik с собой ga. Чётко pishirib, tayyorlab qo'ygan. Tushundingmi? Xo'p. Assalomu alaykum, ada. Nima qilib o'tiribsiz? Alaykum assalom, o'g'lim. Biroz qornim ochgandi. Qatiq bilan non yeb o'tiribman. Ke, birga yeymiz. Ay yo'q, qornim to'q. Keliningizga shirinlik olib keluvdim. Siz yemaysiz-ku baribir, a? Сахар ingiz oshib ketadi. Yo'q, yo'q. Rahmat. Keliningizga olib kiraveraymi? Bemalol. Yaxshi dam oling, ada. Xo'p, bolam. Bo'pti, ada. Shunaqa yaxshi ko'raman shashlikni. Rahmat, dadasi. Osh bo'lsin. O'zi ham zo'rg'a olib kirdimda таможня dan. Adamga bu narsa pishirib bermabsan-da. Холодильник da ovqat bor edi. Isitib beray desam, yo'q dedilar. Keyin man ham indamay kirib kelaverdim. Mayli. Qari odamga kechqurunda ovqat ham mumkin emas. Oshqozonga og'irlik qilishi mumkin. Ye. Maza ekan a? Ustoz! Hozir ketyapman. Iya. Assalomu alaykum. Quvonchbek, Yaxshimisiz? alaykum assalom. Tuzukmisiz? Shu yerdan o'tib ketayotgandim. Issiqqina shashlik olib keldim sizga. Obora bo'psan, bolam. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Tuzukmisiz? Joning sog' bo'lsin. Qani kir. Kir uyga. Yo, ustoz, rahmat. Bitta duo qiling. Ilohi amin. Allohim baxtingni butun qilgan bo'lsin. Amin, Allohu akbar. Kirsang bo'lardi, bolam. Yo, rahmat, rahmat, ustoz. Mayli, rahmat. Ha-da, kim ekan ertalabdan? Meni shogirdim Quvonchbek. Issiqqina shashlik olib kelibdi. Rosa shashlik yegim kelib turuvdi. Baraka topsin. Kelinimni chaqir, birga yeb olamiz. Tushunmadim. Nimaga u sizga shashlik olib keladi? Chunki buni duo qiladigan, shashlik olib boradigan otasi o'lib ketgan, o'g'lim.